Har kuni dunyo bo'ylab millionlab odamlar aeroportlardan o'tadi. O'zlari bilan cheksiz chemodanlar, sumkalar, ba'zan esa hatto xavfsizlik xodimlarini ham hayratda qoldiradigan narsalarni olib o'tishga urinishlar sodir bo'ladi. Go'yoki zararsiz tuyuladigan buyumlardan tortib, hech kim samolyotga olib kirishga jur'at eta olmaydigan narsalargacha. Tekshiruv jarayoni ba'zida kulgili, ba'zida esa dahshatli lahzalarni ochib beradi. Siz ekranga yaxshilab joylashib oling, biz boshladik. Soxta ko'krak ichidagi haqiqat. Aeroportlarda shunday voqealar bo'ladiki, ular haqiqatan ham dahshatli. Ilgari faqat ilmiy fantastik filmlarda uchragan texnologiyalar bugun sayohatning ajralmas qismiga aylangan. Bu skanerlar ilg'or tasvirlash texnologiyalaridan foydalanib, bir necha soniyada metall yoki metall bo'lmagan har qanday buyumni aniqlay oladi. Ba'zan hatto tasavvur qilib bo'lmaydigan jinoyatlarni ham fosh qiladi. Xuddi yaqinda Ispaniya aeroportida 28 yoshli qiz bilan bo'lgan voqea kabi. Hammasi qizning xavfsizlik savollariga javob berishda adashib, shubhali harakat qilganidan boshlandi. Tez orada xodimlar uni diqqat bilan tekshirishga qaror qilishadi va aql bovar qilmaydigan sirni ochishadi. Qizning soxta ko'kraklari ostida chuqur joylashtirilgan, jarrohlik yo'li bilan implant qilingan 2 dona plastik paket ichida taqiqlangan moddalar aniqlandi. Skaner uning tanasida butun xavfsizlik xizmatini hayratga solgan g'alati anomaliyalarni ko'rsatdi. Aytishlaricha, kontrabandachilar doimo qonundan qochishning eng noodatiy yo'llarini topishadi, lekin zamonaviy texnologiyalar ulardan kam emas. Oltin sovunlar. O'zlariga hech narsa bo'lmaydi deb o'ylagan kontrabandachilar izlarini yo'qotish uchun oddiy sovundan foydalanishga qaror qilishdi. Bu jinoyatchilar oddiy sovun ichiga o'zlarining oltin quymalarini yashirishdi. Video Malayziya aeroportida olingan. Xodimlar sovun qadoqlarini ochganida ichidan qora lenta bilan o'ralgan plastik paket, katta oltin bo'laklari chiqdi. Hammasi hisoblab chiqilganida sovunlarga yashirilgan oltinlarning umumiy qiymati $4 million dan oshgani aytiladi. O'ylash mumkinki, samolyotga biror narsa olib kirishning unchalik ham ko'p yo'li yo'q, ammo ayrim ixtirochi odamlar bor. Ular hech kim jur'at qilmaydigan narsani qilsa ham jazodan qutulib qolaman deb o'ylaydi. Afsuski, bu kontrabandachi ayol uchun soxta homiladorlik qorni foyda bermadi. Tabita Liyuni Kolumbiyadan uyiga uchadigan reysga chiqishidan oldin to'xtatishdi. Narko kontrol xodimi ayoldan homilaning nechanchi oyidasiz deb so'raganida, ayol 7-oydaman deb javob beradi. Shunda inspektor uning qorniga qo'l tegizganida, qorni sovuq hamda qattiq ekanini sezadi. Keyin ayol boshqa xonaga olib kiriladi. Shaxsiy tekshiruv boshlanadi va bu uning noqonuniy rejasini darhol fosh qildi. Ayolning ko'kragi ostida soxta lateks qorni bog'lab qo'yilgan bo'lib, uning ichida 2 kilogramdan ortiq kokain moddasi yashirilgan edi. Kanadada bu narkotiklarning taxminiy narxi $60 ming bo'lgani aytiladi. Lekin Tabita Liu Kolumbiya xalqaro aeroportida narkotik saqlash ayblovi bilan qo'lga tushgan yagona ayol emas. Kolumbiya rasmiylariga ko'ra, hozirda mamlakat qamoqxonalarida kamida 870 ming nafar chet ellik saqlanmoqda. Ularning deyarli barchasi narkotik bilan bog'liq jinoyatlar uchun qamoqqa olingan. Boshdagi oltin pasta. Qanchadan qancha kontrabandachi qo'lga tushganini hisobga olsak, hech bo'lmasa bittasi biror narsani boshida yashirishga uringan bo'lsa kerak deyishingiz mumkin va siz tom ma'noda haq bo'lar edingiz. Bu erkaklar kokaindan ham uzoqqa borishdi. Ular o'z sochlariga emas, balki bosh terisi ostiga 5 kilogramdan ortiq oltin yopishtirib, ustiga esa juda ishonchli parik kiyib yashirishgan. Ammo bu hali hammasi emas. Xabar qilinishicha, qo'lga olingan 6 ta erkakning har birida qo'shimcha oltin ham bo'lgan. Paypoqlar kiyimlari orasida va hatto ular uchmoqchi bo'lgan samolyotga joylashtirilgan. Bu odamlar boshidan foydalangan bo'lishi mumkin, lekin eng keraklisi miyadan foydalanishni unutishgan. Ispaniyada esa politsiya 2 nafar afrikalik muhojirni butunlay matras ichiga tikib yuborilgan holda topdi. Yuk mashinasi haydovchisi esa qochib ketgan. Politsiya xodimi Guardia Civil esa matras matosini pichoq bilan kesib, charchagan, nafas olishi qiyinlashgan, ammo tirik odamlarni chiqarib olmoqda. Keyin qoravoylar ushbu migratsiya uchun $5 ming dan ko'proq pul to'laganini aytishdi. Ularning holdan toygan yuzi, qo'rquv va umid aralashgan ko'zlari, tushkunlik, bularning barchasi ayanchli haqiqatni ko'rsatardi. Ba'zi sayohatlar bor.
qayta boshdan kechirishni xohlamaysiz. Bu voqea bir Angliya juftligi Fransiyadagi ta'tildan uyga qaytayotganida sodir bo'ldi. Juftlik mashinaning yuqori qismidagi yuk bo'limidan g'alati shovqin eshitadi. Dastlab bu shunchaki tom qismidagi yuklarning ovozi deb o'ylashadi, ammo birozdan so'ng ovoz go'yo kimdir harakat qilayotgandek tuyula boshlaydi. Ular mashinani to'xtatib, politsiya chaqirishadi. Bo'lim ochilganida esa hamma shok holatiga tushdi, chunki yuqori yukxona ichidan afrikalik qoravoy chiqdi. Yigit yuzlab kilometr davomida shu tor joyda tinchgina yashirinib kelgan edi. Hech kim bu bola u yerga qanday joylashib olganini tushunmasdi. Undan ham qizig'i, u tor, bo'g'iq, jazirama ichida nafas etmaydigan joyda qanday tirik qolgan. Bu ayolni qisqa masofali reysga chiqayotganida 1 kilogramm kokainni sochida yashirishga uringani uchun qo'lga olishdi. Ayol deyarli rejani amalga oshirib bo'lgan edi. Skannerdan o'tib bo'lgan, navbatdan o'tgan, hammasi yaxshi ketayotgandek edi. Ammo kimdir uning g'alati turmaklangan sochini payqab, xodimlarga xabar beradi. Soxta parik va uning haqiqiy sochlari orasiga mahkam o'ralgan kokain rulonlari yashirilgan edi. Hayron qolarli tomoni shundaki, ayolni oldingi tekshiruvlarda aniqlash olmagan edi. Aeroportda poyabzallarni eshittirishlari bejiz emas, ammo kontrabandachilar bu ishorani tushunmaganga o'xshaydi. Kimdir ularning poyabzallarida shubhali narsani ko'rib qolganidan so'ng yirik miqdordagi narkotiklar va deklaratsiya qilinmagan pullar topildi. Xodimlar har doim ham bir mayda detaldan shubhalanavermaydi, lekin bu safar ofitserlar juda e'tiborli bo'lishgan. Xodimaning aytishicha, poyabzal tagidagi g'alati izlar unga shubhali tuyulgan. Hatto eng kichik botishlar ham poyabzal ichiga nimadir joylashtirilganligini bildiradi va bu safar ham shunday bo'lgan. Kontrabandachining sumkasidagi poyabzal tagiga kokain o'rab qo'yilgan edi. Yengilgina bosim yetarli bo'lib, hammasi fosh bo'ldi. Kitobni muqovasiga qarab baholash kerak emas deyshadi. Bu narsa narkobandachilarga ham tegishli bo'lishi mumkin. Ushbu keksagina ayolni ko'pchilik oddiy buvi deb o'ylagan bo'lardi. Kim ham uning notebook sumkasida kuchli narkotik yashiringaniga shubha qilardi. Ammo Angliyaning Gatwick aeroportidagi narkopolitsiya xodimlari yaxshi bilishardiki, ko'pchilik kontrabandachilar aynan aybsiz ko'rinadigan odamlardan foydalanadi. Oxir-oqibat tajriba va tasodifiy sezgi bu ayolni ushlashga yordam berdi. Kampirning sumkasi yana bir bor rentgen orqali tekshirildi. Hammasi ko'ngildagidek ko'rindi. Kampirning hikoyasi ham manzara bilan mos edi. Nabirasi uchun notebook olib ketayotgan edi xolos. Ammo baribir nimadir shubhali edi. Xodim notebookda kichik vintlardan biri yo'qligini payqadi. Xodimlar notebookni ochganida rentgenni bloklaydigan folga qatlami topildi va ichidan 530 gramm kokain moddalari chiqdi. Notebook ichida narkotik yashirish o'ta keng tarqalgan usul bo'lgani uchun bu taxmin o'zini oqladi. Demak, bu keksagina mehribon buvi unchalik ham begunoh emas edi. Ehtimol u hatto haqiqiy buvi ham bo'lmagandir. Umid qilamizki, siz bu kontrabandachilarning yomon odatlarini o'zlashtirmaysiz. Esingizda bo'lsin, jinoyat hech qachon foyda keltirmaydi va bu odamlarning hech biri jazodan qochib qutulmagan. واحد اثنين ثلاثة سيدي على آخر ولا أسرع ولا Qamoqxona dunyodagi shunday joyki, uni insonlar uchun qurishgan, lekin hech bir odam u yerga borishni istamaydi. Chunki qamoq ichida onaning qo'li bilan pishirgan mazali taomlari bo'lmaydi, otaning tanbehi bo'lmaydi, xotinning mehrini esa umuman esdan chiqaring. Qamoqda faqat xo'rlash va azob bor. Siz dunyodagi eng xavfli qamoqlar haqida bilasizmi? U yerga borish jahannamga borishdek gap. Ha, bugun biz aynan shunday dahshatli qamoqlar haqida gaplashamizki, ular haqida eshitib, hatto prokuror va hokimlarning ishtoni ho'l bo'ladi. Tadmur qamoqxonasi, Suriya. Suriya hududida joylashgan bu qamoqxona shunchalik dahshatli joyki, oddiy cho'ntak o'g'risiga ham o'lim jazosi beriladi. Bu yerning muhitidan odamlar hatto o'z ixtiyori bilan ham o'lishni istab qolishlari mumkin. Bu yerda mahbuslarning tez-tez o'lib ketishi oddiy holat hisoblanadi. Hatto eng arzimas jinoyatchi ham bu qamoqxonaga tushsa, uning bir oyog'i allaqachon qabrda bo'ladi. Chunki Suriyaning eng ko'p o'lim sodir bo'ladigan joyi shu qamoqdir. Nega bunday? Aslida bu qamoqxonada mahbuslarga shunday munosabatda bo'linadiki, ular o'limini o'zlari tilashadi. Mahbuslarni kaltaklash va ularni och qoldirish bu yerda odatiy narsaga aylangan. Ko'p kunlab mahbuslar kuniga 2 mahal ovqatni ham ko'rmaydi. Bu faqatgina misol. Qo'pol shafqatsizlikning eng yuqori cho'qqisi esa 1980-yilda Suriya prezidenti Hafiz Asadning buyrug'i bilan taxminan 2,5 ming mahbus hech qanday sabab bo'lmasidan qatl qilinganda yuz bergan.
Katunov fuqarolik qamoqxonasi, G'arbiy Afrika. Tasavvur qiling, 4 kishi uchun qurilgan kameraga 50 kishi somondek tiqib qo'yilsa nima bo'ladi? Afrikadagi Katunov fuqarolik qamoqxonasida shunday manzara kuzatilgan. Bu qamoqxona aslida atigi 400 mahbus uchun mo'ljallangan edi, lekin bu yerda 3000 dan ortiq mahbus yashaydi. Shuncha katta aholiga ega qamoqda odamlar ovqatdan ko'ra joy uchun kurashadi. Kimdadir o'tirishga ham joy bo'lmaydi, kimdadir esa kechasi uxlashga ham joy topilmaydi. Mahbuslarning butun kuni faqat o'ziga ovqat va joy izlash bilan o'tadi. Muammo esa faqat shu bilan tugamaydi. Kichkina qamoqxonada bunchalik ko'p odam tiqilib qo'yilgani sabab, agar bitta odam oddiygina kasal bo'lsa, bu kasallik hamma mahbuslarga tarqaladi. Shu sababli bu qamoqda yashayotganlarning yarmidan ko'pi xavfli kasallik qurboniga aylangan. Ba'zi mahbuslar sog'lom holatda kiradi, lekin kasal bo'lib chiqadi. Ayrimlarining esa kasalligi shu qadar kuchayib ketadiki, hatto qamoq ichida o'lib ketadi. San Kventin qamoqxonasi, Kaliforniya. Kaliforniyada joylashgan bu qamoqxona 1852-yilda qurilgan bo'lib, u asosan eng xavfli mahbuslar uchun mo'ljallangan edi. Lekin bu yerga kirgan mahbuslar qamoqni jang maydoniga aylantirib yuborishgan. Shu sababli mahbuslar orasida to'qnashuv va urushlar oddiy hol bo'lib qolgan. Bu qamoqxona ichida Amerikadagi ko'plab maxfiy jinoiy guruhlar yashaydi. Ularning tanasida maxsus tatuirovkalar bo'lib, ular o'z guruhlarini ifodalaydi. Ya'ni odamlar bu qamoqxonani o'zlarining bosh qarorgohi qilib olishgan. Aksariyat mahbuslar o'z hududida turadi. Lekin agar kimdir tashqaridan kelib guruh a'zolaridan biriga hujum qilsa yoki haqorat qilsa, butun guruh uni o'ldirishga tayyor turadi. Shu sababli bu qamoqda ko'plab odamlar halok bo'lgan. Bu yerda yashovchi mahbuslar shunchalik xavfliki, hatto qamoqxona qo'riqchilaridan ham qo'rqmaydi. Ba'zan ular hatto qo'riqchilarning o'zini ham o'ldirib tashlashgan. Lekin agar mahbus sher bo'lsa, bu qamoqxona ma'muriyati undan ham kuchli sher hisoblanadi. Shu sababdan bu yerda o'lim jazosi ham ijro etiladi. Mahbuslarga zaharli inyeksiya qilinib, ularni o'ldirishadi. Bang Kvang markaziy qamoqxonasi, Tailand. Agar yigitlardan ularning sirli orzusi haqida so'ralsa, yarmidan ko'pi Bangkokga borib, tay masajini olishni orzu qiladi. Lekin Tailandda masaj qilishni o'ylayotganingizda ehtiyot bo'ling. Politsiya o'z oyoqlari bilan sizni masaj qilishi mumkin. Chunki agar siz bir marta bo'lsa ham Tailand qonunini buzsangiz, to'g'ri qamoq havosini tatib ko'rasiz. Va Bangkokda joylashgan Bang Kvang markaziy qamoqxonasi esa dahshatli tushdan kam emas. Uni maxsus qilib, og'ir jinoyatchilarni tartibga solish uchun qurishgan. Buning uchun qamoqxonaga kirgan har bir mahbus dastlabki 3 oy davomida temirdan yasalgan zanjirga kishallab qo'yishadi. Ularga hech qayerga chiqishga ruxsat berilmaydi. Hatto hojatxonaga borishsa ham kishanda qolishadi. Bir lahza ham ozod qilinmaydi. Shunday qilib kun bo'yi 3 oy davomida kishanda yashash natijasida mahbuslarning aqli buzila boshlaydi va ular zanjirdan bo'shaganida yanada yovuzroq bo'lib chiqishadi. Lekin Tailanddagi bu qamoqxona xavfli mahbuslar bilan qanday kurashishni juda yaxshi biladi. Kimdir ortiqcha shovqin ko'tarsa yoki qamoq ichida noqonuniy ish qilsa, unga 3-darajali qiynoq beriladi. Albatta qamoqxona xodimlari buni inkor qilishadi. Lekin bu yerdan chiqqan ko'plab sobiq mahbuslarning aytishicha, bu qamoqxona haqiqiy jahannam. Shuncha qiynoqlardan keyin ovqat masalasiga kelganda esa, mahbuslarga atiga bir kosa guruch va ozgina sho'rva beriladi. Ko'pincha o'lim jazosini kutayotgan mahbuslar qatl kuni kelmasidan oldin o'lib ketishadi. Ba'zida bu yetishmovchilikdan, ba'zida esa qamoqxona ichida bo'ladigan qiynoqlardan halok bo'lishadi. Diyarbakir qamoqxonasi, Turkiya. Turkiyada joylashgan bu qamoqxona inson huquqlarini poymol qilishi bo'yicha birinchi o'rinda turadi. Tashqaridan oddiygina, toza ko'ringan bo'lsa-da, ichkarida esa odam tasavvur qila olmaydigan darajada qora ishlar bo'ladi. Bu qamoqxona ustidan zo'rlashlardan tortib, kaltaklash, haftalab och qoldirish kabi ko'plab shikoyatlar mavjud. Natijada har yili ko'plab mahbuslar o'z joniga qasd qiladi. Ba'zilari esa tushunarsiz holatlarda o'lib ketadi. Sababi esa hech kimga ma'lum emas. Bu yerga oddiy cho'ntak o'g'risidan tortib, qotillikkacha bo'lgan har xil jinoyatchilar keltiriladi. Qamoqxonaga bir marta tushgan odam endi hech qachon oddiy bo'lib chiqmaydi. Bu joyning shafqatsiz muhitidan mahbuslarning ruhiy holati izdan chiqadi. Ba'zilari esa butunlay aqldan ozadi yoki bir umrga mayib bo'lib qoladi. 22-lager, Shimoliy Koreya. Aslida Shimoliy Koreyada oddiy odamning o'zi ham mahbusdan farq qilmaydi. Chunki u o'zining aqldan ozgan diktatorning har bir buyrug'iga bo'ysunishga majbur. Agar kimdir tasodifan Shimoliy Koreyaning g'alati qonunlarini buzsa, uni to'g'ridan to'g'ri shu 22-lagerga tashlashadi. Bu qamoqxonada nima bo'lishini siz tasavvur ham qila olmaysiz. Shimoliy Koreya haqidagi xabarlar tashqariga chiqishi juda qiyin, lekin bu qamoq haqidagi haqiqatni undan qochib chiqqan odamlar dunyoga oshkor qilishgan. Bu yerda hatto odam jinoyat qilmagan bo'lsa ham, agar
uning oilasidagi kimdir prezidentga hurmatsizlik qilgan bo'lsa, butun oila qamoqqa tashlanadi. Bir marta odam o'z oilasi bilan qamoqqa tushsa, undan kuniga 17 soat majburiy mehnat qilish talab etiladi. Holatni o'rganish uchun inson huquqlari tashkiloti Amnesty International sun'iy yo'ldoshdan olgan suratlarni e'lon qilgan edi. Bir hisobotga ko'ra bu lagerda 200 mingdan ortiq mahbus juda yomon sharoitlarda yashashga majbur. The Mirror gazetasining xabariga ko'ra, lagerning atrofida avtomat, qo'l granatalari va yirtqich itlari bilan qurollangan qo'shin doimiy turadi. Kimdir qochishga urinsa, unga shunday dahshatli o'lim jazosi beriladiki, odam buni tushida ham ko'rishni istamaydi. Qora delfin qamoqxonasi, Rossiya. A jest pod Orenburgom fontanchik z czarnym delfinem. Tasavvur qiling, odamni 10 daraja sovuqda oyoqqa turg'azib qo'yishsa, u qanday ahvolga tushadi? Sovuqdan suyagingiz ham qarsillab ketgandek bo'ladi, to'g'rimi? Lekin Rossiyadagi qora delfin qamoqxonasida agar mahbus qoidani buzsa, unga aynan shunday jazo beriladi. Bu dunyodagi eng dahshatli qamoqlardan biri bo'lib, bu yerga eng og'ir jinoyatchilar olib kelinadi. Zo'rlashdan tortib, davlatga xiyonat qilgunga qadar eng yuqori darajadagi jinoyatchilar shu yerga keltiriladi. Bu yerda mahbuslarni ona suti og'ziga kelgudek darajada qiynashadi. Mahbuslarga 1 daqiqa ham dam olishga ruxsat berilmaydi. Butun kun oyoqda tik turish yoki ishlash bilan o'tadi. Qozog'iston chegarasi yaqinida joylashgan bu qamoqxona juda kuchli qo'riqlanadi. Ko'plab mahbuslar bu yerdan qochishga urinib ko'rgan, lekin hech biri muvaffaqiyat qozonmagan. Qamoqxona nomi esa bu yerga o'rnatilgan haykal nomidan olingan. Haykalni esa davlat emas, balki aynan mahbuslarning o'zi yasagan. Sizningcha bu qamoqxonalar orasida eng dahshatlisi qaysi biri edi? Fikringizni albatta izohlarda yozib qoldiring. Ja, osekte w karanty gram.